Man birov Shuni uchun bilmasdan turib menga so'ramayman hech qachon tegishlimi? birov uchun. Shunga menga tegishlimi, aka, bunaqami deb menga bunaqa gapingizni qilmang-ku. Men bir narsani bilmasam gapiraman-da, ashlarga aytganman. Bu aytganki, bizga yaxshi условия qilib bermadi degan. Hop, bo'pti. Man gapiraman endi, gapingiz tugadimi, aka? Menga eshitmang, yo'q, tugamadi gapim. Shunaqa gap bo'ldi, men shuni tema qilib shuni aytdimki, agar urushadigan bo'lishsa dedim, shunday chiqib urishish kerak dedim, любой dedim. Bunaqa gap bo'lma. И keyin men dedim, efirimda savollarga javob berdimda. Humoy, men sizga aytib, uka, men sizdan kattaman. Hozir shuncha odam ichida bir-birimizga o'xshab gapirib olmaylik. Ertaga yuzimiz ko'rishishimiz bor. Shuning uchun Aka, man gapirgan gapimga kattani ham, kichikni ham oldida bir xil javob beraman. O'zingiz yaxshi taniysiz mani, aka. Hech kimga, masalan, biron marta hech qachon bir tegmaganga tegib yo kimdirni bir ig'vo qilib yo kimdirni hurmatini to'kib qo'yib, men xursand bo'lib o'tirgan bola emasman. Sizni ham yaxshi taniyman, aka. Siz ham meni yaxshi taniysiz. Hozir sizni именно gapirgan gapingiz videochilar, buni blogerlar rasm yasab, rasm qo'yib yasayganlar temasiga maniki tushyapti, chunki man kecha u bilan ko'rishib. Yo'q, Uka, sizdan oldin ham 50 tasi ko'rishgan. Sizdan oldin ham 50 tasi ko'rishgan. Siz bilan ko'rishganingizdan keyin shu momentda chiqarsam yoki bitta turnir bo'lib turib, turnirda shunday gapirib chiqsam agar, bu sizlarga tegib ketsa bo'ladi. Endi kim buni o'ziga oladi? Bu boshqa narsa. Yo'q, Bitta aka. narsa. Sizga boshqa savolni beryapman. Masalan, Endi siz savol именно beryapman. man bilan salom alik qilganingizda ham, qilmaganingizda ham, o'rtamizda muomala bo'lsa ham, bo'lmasa ham, o'zingiz uchun yaxshi bilasiz, hurmatingizni qilib, Andijonda сходняк hamma to'planganda siz uchun, o'zingiz bilasiz, o'zingiz ko'rgan shu videoni, aka. Qayerda, qayerda? Ha, bilaman. Namanganda, UFC'da bo'y Namanganda, ha, urishimda, sizni hurmat Bu qilib, temalar gapda eshiting. Bu temalarni hamma yo'qni bilaman. Siz men mana men sizga yana qaytaryapman. Yana sizga qaytaryapman. Qarang, uka. Meni hurmat qilgan odamni biror marta bir tiyinga ilmagan joyim yo'q. Meni Biron hurmat joyda gapira olasizmi shu Humoy orqamdan gapirgan ekan degan gapda, aka? Men sizga yana aytyapman sizga. Siz meni hurmat qilyapsizmi yo sizni biror marta otingizni aytib yo biror nima dedimmi? Hozir video men haqimda chiqyapti faqat, aka. Qayerdan bildingiz? Humoy haqida chiqyapti ekan bu. Hamma video Humoy meni rasmimni qo'yib chiqargan, o'shani so'rayapman, aka. Endi Siz gapirgan telefon qilib ulardan so'rang, uka. Men ulardan, rasm qo'yganlardan so'rang. Seni otingni aytdimi? Yo'q.